Assalamu alaykum, jurnalist va kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Muborak! Qayoqqa dalshi? To'g'riga yuramiz. To'g'riga. Ko'chada bir bola bormi? Mana yerda haligi bor ekan. Bir bola bor. Yoq qarab yuraganmisan mana bu yerda? Bu yerda ham ko'cha bor. Pul yo'qmi? Mana ko'cha ham bor ekan, shunda. Mana. Mana yangi hayot ko'chalari. Ko'chalarni olib chiqqan ekan, birinchi. Ko'chalarni qo'yan. Chiqib ketgan. Oqib chiqqan deysizmi? Ko'rpachalar. Qanaqa suv urgin. Bir ada borku bu yaqat nazir ishga savobaga tunna tezi bunga mato chuchitlab tuzda baravarda tiyadida hozir. Amallarimiz asosda bunda tezi bo'lmaydi. Yetdimi? Oy, sog'ib aka, bu yeng tiyada qoldi. Mayib bo'ladi. Ana bu chiqib ketdi. Qo'shmasiz buni. Qo'pas dam olay. Odamda sen bilan qolgan suv tushgandagi ish bu.